Assalomu alaykum kanalimizning ashaddiy obunachilari. Bugungi voqea hali hamon yuragimda. Shu yuragimdagini sizlarga bugun aytib bermoqchiman. O'lmay turib ko'milgan singlim. Bu voqealarga ham mana 15 yil bo'pti. Lekin kechagidek yodimda turibdi. Singlim Nozimaning yuragi bolaligidan vaqti-vaqti bilan xuruj qilib turardi. Ko'rsatmagan, so'ramagan doktorimiz qolmadi. Shifokorlarga ko'rindik, doktorlarga ko'rindik. Ular hammasi bu kasallikning davosi yo'qligini aytishdi. Lekin yaxshi muolaja va yaxshi e'tibor Nozimaning umrini uzaytirishi mumkin deb aytdi. Lekin kasalliga davo yo'qligini ham aytib o'tdi. Shuning uchun ham onam singlimni hech kimga ishonmasdi. Yolg'iz qo'ymasdi. Qayerga borsam billa borardi. Agar billa borishga imkoni bo'lmaganda albatta bizlardan bittamizni singlimga sherik qilib qo'yardi. Akamdi yoki ikkinchi akamdi yoki meni yoki opamdi yoki singlimdi. Xullas oila a'zomizdan bittasini sherik qilib albatta qo'yardi. Uyda ham yolg'iz qo'ymas edi. Maktabga ham xatib barormas edi. Shu kasali borligi tufayli sinf rahbari o'qituvchilarni uyimizga yuborib turardi va uyimizda dars olardi. Shu zaylda Nozima ana shunday zaylda ulg'aydi. U 17 yoshga kirganida ko'rinishidan shunchalar sog'lom va tetik ediki ko'rgan kishining havasi kelar va unga kasal ekanligini aytgan odamga hech kim ishonmas edi. Ko'rinishidan chiroyli, sog'lom edi. Uni ko'rgan odam kasal deb o'ylamas edi. Aytsang ham ishonmas edi. Va singlimni ko'rib uyimizga sovchilar ham kela boshladi. Doktorlar Nozima singlimda turmushga chiqishi mumkin. Lekin turmushga chiqqani bilan farzand ko'rishi mumkin emasligini onamga aytganligi uchun uyimizga kelgan sovchilarni onam rad javobini berib qaytarib yuborardi. Shunday kunlarning birida singlim maktabdagi bitiruv oqshomiga tayyorgarlik ko'rayotgan sinfdoshlar o'rtoqlari bilan bir raqsga tushish sahnasini tayyorlamoqchi bo'lib, maktabda qolishligini so'rab, onamdan yolvordi. Onam ham eng yaqin dugonasini unga vakil qilib, unga qarab turishligi uchun tayinlab qo'ydi. Xullas, shu kun keldi. Maktabda so'nggi qo'ng'iroq bo'lyapti. Maktab hovlisi o'quvchi, o'qituvchi va ota-onalar bilan liq to'la. Bitiruvchilar birin-ketin tayyorgarlik ko'rishgan. Har xil ko'rsatuvlarni, sahna ko'rinishlarini kimdir she'r aytib chiqdi, kimdir qo'shiq aytib chiqdi. Shunaqa bo'lib davom etishni boshladi. Shu payt zalda bir chiroyli bir mayus ohangda qo'shiq, ya'ni musiqa yangradi.
Shu payt singlim raqqosa kiyimlarida sahnaga raqs tushish uchun chiqib keldi. U shunchalar maromiga yetkazib, shunchalar raqsga tushdiki, atrofdagilar hamma lol bo'lib tomosha qildi va biz ham lol bo'lib havas bilan tomosha qildik. Faqatgina onam ko'zlarida yosh bilan tomosha qilardi. Xullas, shu kuni o'sha bayram tadbir ham nihoyasiga yetib, abidlarda onam, men, singlim uyga qaytdik va uyga kelganimizcha singlim bor hayajoni bilan, bor xursandchiligi bilan raqsga tushganligini va hayrat bilan hamma uni tomosha qilganligini bot-bot aytib, xursand bo'lib kelardi. Tushga yaqin uyga qaytganimizda singlimning hayajoni bosilmagan, bayram yaxshi o'tganini, o'zi ham yayrab raqsga tushganini takror va takror aytardi. Nozimaning quvonchi uzoqqa bormadi. Tushdan keyin soat 2:00 tobi qochib qoldi. U qattiq hasrardi. Temperaturasi juda ham baland edi. Tez yordamga telefon qildik. Tez yordam kelguncha qo'limizdan kelgancha yordam qildik. Lekin yordamimizga qaramasdan singlim hushidan ketdi. Shuncha urindik ham hushiga keltira olmadik. Shu vaqt ichida tez yordam ham yetib keldi. Tez yordam keldi, singlimni ko'rdi. Va biz qo'rqib turgan va biz qo'rqayotgan o'sha gapni bizga aytdi. Ya'ni endi singlingizga, endi qizingizga yordamning keragi yo'q. U omonatini topshiribdi. Bandachilik, sizlarga sabr tilaymiz deb chiqib ketishdi. Bu so'zlarni eshitgan onam o'zini yo'qotib qo'ydi. Akam, ukam, hatto men ham o'zimizni yo'qotib qo'ydik. Doktorlar bandalik ekan, sabrli bo'linglar degan so'zlarini eshitib, hammamiz tot solib qolaverdik. Yoz endi boshlagan bo'lsa-da, kun juda issiq. Go'yo butun olam otash bo'lib yonardi. Shu sababli ham qishloq oqsoqoli ota-onamga mayitni ertaga qoldirib bo'lmaydi. Tezroq tayyor ekanligingizni ko'ring, dedi. Nozimani so'nggi manzilga kuzatib qaytayotganimizda esa hayot go'yo to'xtab qolgandek edi. To'ng'ich akam Salohiddin singlimni juda yaxshi ko'rardi. Unga mehri bo'lakcha edi. Ayriliq unga qattiq azob berayotgani bois tuni bilan mijja qoqmay hovlida yurib chiqdi. Va tong otar otmas men singlimning qabriga borib kelmasam bo'lmaydi deb uydan chiqib keldi. Darrov qaytaman deb ketgan edi. Va oradan ancha vaqt o'tdi. Akamdan darak yo'q. Telefon qilsak, telefoni o'chirilgan. Otam, onam xavotir olib, "Aking darrov borib qaytaman" degan edi. Nega qaytmayapti? Qani, akangni olib, tog'angni olib qabristonga boringlar, uni olib kelinglar, deb otam aytdi.
Lekin men bularga sabr qilmay, hech kimga indamay yugurib chiqib ketdim va qabristonga yugurib bordim. Qabristonga borsam, qabriston jimjit. Faqat singlimning qabri oldida kimdir g'imirlayotganligini eshitdim. Yugurib borsam, akam behush yotibdi. Qabriston qorovuli esa uni o'ziga keltirishga urinardi. Men ham yordamga shoshildim. Akam birozdan keyin o'ziga keldi. Ammo xayoli parishon edi. Ko'zlarini bir nuqtaga qaratgancha bilmay qolibmiz. Seni tiriklay ko'mibmiz singlim. Bizlarni kechir. Singiljon shoshilib qolibmiz deya zo'rg'a pichirlardi. Ko'zlari esa bitta nuqtaga qaragan holda turardi. Akam tikilib turgan tomonga qaradim. U haykaldek qotib qoldi. Singlimning qabri ochilgan. U o'ralgan kafanga chala ochilgan bir qo'li esa va yarim yuzi chiqib turganligini ko'rdim. Ko'zlari chala yumuq, yarim ochiq holatda qolgan. Nima bo'lganiga esa aqlim yetmay hayron bo'lib, men ham o'sha yerda o'zimni yo'qotib qo'ya qoldim. Lekin akamning ahvoli menikidan da og'irroq bo'lganligi uchun o'zimni qo'lga olib, ikkinchi akamga telefon qildim va telefon qilib zudlik bilan mashina olib kelishini aytdim. Ikkinchi akam zudlik bilan yetib keldi va Salohiddin akamni mashinaga yuklab Banisaga bordik. Doktorga borib, doktorga bo'lgan voqeani aytib, tinchlantiruvchi ikor qilib akamni o'sha yerga yotqizdik. Doktorlar aytdiki, akangiz hozir stress holatda. Uni o'ziga keltirgandan ko'ra, uni tik qo'ygan ma'qulroq. Hozir uni bezovta qilib, o'ziga keltirishga harakat qilsak, u yanada og'irlashib qolishi mumkin. O'shaning uchun uni o'z holiga qo'yaylik. U hozir stress holatda, o'ziga kelib qoladi dedi. Va shu payt ota-onam, qarindosh urug'larimiz ham yetib keldi. Va birinchi jigarimizdan ayrilganimiz yetmagandek, endi senmisan o'g'lim, o'zingni bosgin deb baqir-chaqir ko'tarilib ketdi. Otam bilan mahalla oqsoqolini qabriston qorovuli bir chetga chaqirib, nima bo'lganini gapirib berdi. Qabriston qorovuli otam bilan oqsoqolni bir chetga chaqirib, barcha bo'lgan voqeani gapirib bergan ekan. Ko'pni ko'rgan oqsoqol sal shoshibmizda, qizingiz o'lmagan, balki klinik o'lim holatiga tushgan ekan, biz ozroq shoshib qo'yibmiz debdi. Va akam bilan bo'lgan voqeani men ham surishtirdim va voqea shunday bo'lgan ekan. Shu qorovuldan keyinchalik o'zim so'rab oldim, nima bo'lganligini. Qorovul shunday deb aytdi. Ya'ni akam singlimning qabrini boshiga borib, o'sha Fotiha surasini o'qiyotganida qabristondan ovoz eshitilibdi. Va bundan cho'chib ketgan akam Fotiha surasini oxirigacha o'qib yetkazib, duo qilib, shoshib qabristondan chiqib ketayotganligini va rangi ro'y oqarib ketgan, sal holsiz holatda ekanligini qabriston qorovuli ko'rib qolgan ekan.
Shunda qorovul akamdan nima bo'ldi? Nega ranging o'zgarib ketdi o'g'lim? Tishlingmi deb so'raganida qabriston qorovuliga akam yo o'shunchaki o'zim Fotiha surasini o'qiyotganligimda qabristondan qandaydir bir ovoz eshitdim. Qulog'imga shunday chalindi shekilli. Deganida qabriston qorovuli akamga bu ovoz kechasi bilan menga tinchlik bermadi. Uyqumda ham eshitdim. Kechasi bilan baqirib chiqdi. Degan gapni aytganida akam shoshganicha qabristonga, singlimning qabriga yugurib, qabrni kovlay ketibdi. Qabriston qorovuli hay-hay deyishiga ham qaramasdan kovlay boshlabdi. Kecha ko'milgan singlim emasmi? Qabr yangi. Darrovda kovlab tashlabdi. Va kovlaganda o'sha men ko'rgan holatni akam ham ko'rib, o'sha yerida hushidan ketgan ekan. Shu mana shu voqea hali hamon yodimdan chiqmaydi. O'sha kundan beri akam esa parishon xotir. O'zini aybdor biladi. Salohiddin akamning bir umriga odamova bo'lib qolishiga sabab bo'lgan o'sha mashhur voqeani hamon unuta olganim yo'q. Mana bu voqeaga ham ancha yillar bo'libdi. Bechora singlim. Tirikligidayoq go'rga kirdi. Bir oz shoshilganimiz tufayli singlimda tiriklayin ko'mgan ekanmiz. Allohning irodasi ekan. Joylari jannatda bo'lsin. Inshaalloh jannatda ko'rishish nasib aylasin. E'tibor uchun barchangizga katta rahmat. Sog' bo'linglar.